Ekran korunu yaptın mı? Hayal kurum attı. Demek, bugün yuvamızımız fukaralik jurnalistikası haqida. Bilamiz ki, biz bu narsa haqida gaplashdik, yani jurnalistika, ular berayotgan axborotlarning ishonchli, ishonchsizligi, qay darajada ekanligi, qanaqa qilib tahlil qilish ularni. Bu narsalar haqida oldingi mavzularda o'tdik. Lekin ozgina takrorlash qilamiz, chunki bu mavzuga bevosita aloqador. Ya'ni qadimda bilamiz o'sha jurnalistikada, ya'ni jurnalizmda o'sha jurnalistlar birorta bir axborotni chiqarishi ko'p vaqt olardi va anchayin o'sha mas'uliyati kuchli bo'lgan, ya'ni bir necha chig'iriqdan o'tgandan keyin yana o'sha axborot taqdim etilgan bo'ladi bu ularda. Hozirda esa bu narsa juda ham o'zgarib ketdi. Ya'ni raqamli texnologiyalar paydo bo'lgandan keyin axborot yoyilishi soniyalarda, bir necha daqiqalarda yer yuzining u burchagidan bu burchagiga bemalol yetib boradi. Butun dunyo haqida bizda ma'lumot bor. Dunyoning narigi burchagida yashaydigan insoningiz nima qilayotganligi, inson tanishingiz nima qilayotganligi haqida xabaringiz bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shu bu axborot almashish qiyin bo'lmay qoldi va bu narsa o'zidan jurnalistlarga salbiy va ijobiy oqibatlarni olib keldi. Bitta narsa haqida biz tushunib olishimiz kerak. Jurnalistika nima? Sizlarga savol. Jurnalist kim emas? Jurnalistika nima? Ham bilingiz o'zingizni o'sha fikringizni aytib ko'ring. Kim qanaqa tushunadi bu narsani? Jurnalistika nima? Kelinglar, endi misollarda ko'rib chiqamiz. Faolroq bo'lamiz. Aniq mikrofoningizni qoqirsanglar yoqib qo'ya, chunki savollar bo'lishi mumkin. Bu nima? Bu jurnalistikami? Axborot. Gazeta-ku. Bu jurnalistika, to'g'rimi? Xalq so'zi, o'sha bizdagi hukumat gazetasi, eng mashhur gazetalardan birining o'sha onlayn saytini ola qoldim. Jurnalistika bu, to'g'ri? Bu jurnalistika mı? Bu jurnalistika. Jurnalistika bu nokta üzere. Bu jurnalistika hisoblanadi. Ya'ni shu jurnalistlar ishlaydi, ishonchli ma'lumotlar tarqatishadigan eng ishonchli veb saytlardan biri, axborot yangiliklar sayti. Ommaviy axborot gazetalar. Hozir videoni ovoz eshitilarmikan? Bu nima? Bu jurnalistika mı? Yo, bu jurnalistika emas. Bu jurnalistika emas? Yo'q, jurnalistika emas. Lekin kimdir shunchaki qaysidir bir nima deydi? Bloger bo'lgan. O'tirishdi, lekin tarqatgan. To'g'rimi? Jurnalistika emas. Abuchi. Blog on Twitter's of blog. Bu blog. Blog hozir qani? Menimcha bu Najmiddin Strachevich. Lekin jurnalistika emas. Bo'lmaydi. Shunchaki e'longa o'xshagan narsa. Blog bu blog, o'sha insonlarni o'zini erkin fikr yuritishga qanaqa imkoniyat degan bo'ladi. Bu blog, bu jurnalistika emas lekin. Bu nima? Bu o'yin jurnalistika bo'lishi kerak, chunki buni sharhlab boradi-ku. To'g'ri, bu jurnalistika. Bu jurnalistikaning eng yaxshi ko'rinishlaridan biri, ya'ni jonli translyatsiyalar qilish mumkin, birorta bir tadbirlarda jonli yoritib borish imkoniyati. Bu jurnalistika. Endi savol, bu nima? Bu jurnalistika emas.
Jurnalistika emas bu. Jurnalistika. Bu jurnalistika. Buni ochib bersam, masalan, mana shunaqa holat bo'ldi deb gapirib berish. Jurnalistika deydi buni. Xundishday, mobil jurnalistika. Ha, bu jurnalistika ijtimoiy tarmoqlarga kirmagan, tushunyapsizmi? Lekin jurnalistikaga kiradi. Jurnalist bo'lmagan, fuqarolik jurnalistika. Mana shu narsa fuqarolik jurnalistikasiga misol bo'la oladi. Bu ikkita rasm, chap tarafdagi rasm George Floyd ishi bo'ldi. O'sha 2020 yilda Amerikada bilamiz. Ancha Amerikadagi o'sha juda ko'p shtatlarda namoyishlarga, g'alayonlarga sabab bo'lgan ish va bu shunchaki jurnalist bo'lmagan inson tomonidan tasvirga olingan va kichkina bir video orqali butun bir shtatlar g'alayon boshlanib ketdi. Lekin bu jurnalist tasvirga olmagan. Ammo bu inson jurnalistning vazifasini bajargan qaysidir ma'noda. Yoki mana bu o'ng tomondagi rasm Iroqda bo'lgan o'sha namoyishlarda o'q tekkan bo'ladi va tasodifiy o'sha ikkinchi tomonda olingan va joylangan. Lekin bu insonlar jurnalist emas, ammo ular jurnalistning vazifasini bajaryapti. Tushunyapsizmi? Mana shu narsa fuqarolik jurnalistikasi deyiladi. Biz lekin bu narsalarni mana bunday ko'rinishdagi videolardan farqlay olishimiz kerak. Mana shunaqa ko'rinishdagi tarqatilayotgan ma'lumotlardan farqlay olishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir tushunib oldik, endi ozgina tushuncha paydo bo'ldi sizda. Hozir to'liqroq gaplashamiz bu haqida. Bilamizki ijtimoiy tarmoq, hozir aytganimdek, ijtimoiy tarmoqlar fuqarolik jurnalistikasi uchun juda ham katta keng maydonni ochib berdi. Hozir bugungi kunda iste'molchilar iste'molchilar bir vaqtning o'zida o'sha axborot yaratuvchilar hisoblanadi. Qadimda unday bo'lmagan. Oldin axborot yaratuvchilar bo'lgan va iste'molchilar bo'lgan. Ularga o'sha gazetalar, televideniya orqali Yulduz kechirasiz. Men bir daqiqa Fazilat Suyunova mikrofoningizni o'chirib oling iltimos. Hammaga xalaqit beryapti. Ovozlar qo'shilib ketyapti. Bo'ldi, o'chirildi. O'sha demak, ijtimoiy tarmoqlar o'sha fuqarolik jurnalistikasini rivojlantirish uchun juda ham katta maydon vazifasini bajaryapti. Oldin unday bo'lmagan, oldin boshqacha axborot boshqacha uzatilgan bo'lsa, hozirgi kunda axborotni uzatish insonlardan hech qanaqa bir ortiqcha fuqarolik jurnalistikasi haqida gapiramiz bu yerda. Ortiqcha kuch, mablag' vaqt talab qilmaydi. Shunchaki rasmga oladi yoki videoga oladi, ozgina izoh yozib joylab qo'yadi. Bu yaxshi va yomon. Bu o'sha hozir yaxshi va yomon tomonlarini ko'ramiz. Yaxshi tomoni nimada? Axborotning tez tarqalishi imkoniyati yaratiladi. Bu birinchidan. Jurnalist o'sha joyga borib axborotni yaratgungacha yoki uni tekshirib qayta ishlab taqdim etishigacha ketadigan vaqtdan ko'ra oladi joylaydi. Bu birinchi o'rindagi afzalligi. Tezlikda joylanadi. Ikkinchidan, oldin aytganimdek, o'sha bizga taqdim etiladigan jurnalistlar tomonidan, ommaviy axborot vositalari tomonidan taqdim etiladigan axborotlar ma'lum bir bosimda yoki qanaqadir nima deydi? O'sha kerakli tekshirishlardan o'tgan holda yana taqdim etiladi. Bu yerda u kerakli joylari, muhim joylar tushirib qoldirilishi mumkin yoki unga o'zgartirish bor, haqiqatiga o'zgartirish kiritilishi mumkin, bo'lishi mumkin. Plus tushunyapsizlarku nima demoqchiligim? Senzura demoqchiman. Ochiqchasiga aytadigan bo'lsak, shu narsaga uchray taqdim etilishi mumkin axborot balki. Va vaqt talab etadi. Vaqt talab etadi va bosim o'sha asl ko'rinishi yo'qolib qolishi mumkin bo'ladi ommaviy axborot vositalarida. Bu yoqda taqdim etilgan holatida esa sizlarda o'sha axborotni shunchaki qanday bo'lsa shunday ko'rish imkoniyati paydo bo'ladi. Negaki o'sha odam hech qanday bir bosim ostida bo'lmaydi, shunchaki o'zining fikrini yozadi va bu narsa uning yutug'i hisoblanadi. O'sha taqdim etilayotgan fuqaro tomonidan taqdim etilayotgan axborotning yutug'i hisoblanadi.
Lekin bu bir qancha salbiy tomonlari ham bor o'sha fuqarolik jurnalistikasini. Hattoki bir guruh olimlar, ya'ni o'sha bugungi kunda yangiliklar ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolar tomonidan taqdim etilyapti va bu ko'payib ketgandan keyin o'sha olimlar tavsiya qilishyaptiki, yangiliklarni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatishni bekor qilish kerak, ya'ni bu narsani cheklov qo'yish kerak. Negaki, ishonchliligi tekshirilmasdan bu narsa taqdim etiladi va tushunmovchiliklarga bir qancha tushunmovchiliklarga sabab bo'ladi deb aytishyapti. Bu yerda fikrda jon bor haqiqatan ham. Birinchidan, o'sha fuqaro taqdim etayotgan axborot u o'zining nuqtai nazari asosida taqdim etadi axborotni. Ya'ni bu haqida o'sha bilamizku nuqtai nazar nima degan? O'zining dini, ijtimoiy holatidan yoki da dunyoga bo'lgan qarashidan axborotga baho berishi mumkin. Va u o'zining bahosi nuqtai nazardan axborotni yoritadi, lekin aslida bu narsa boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ya'ni boshqalarning ko'zida boshqacharoq holatda bo'lishi mumkin. Mana shu narsa ham o'sha fuqaroning fikr asosida yozilib qolinadi va u yerda uni mas'uliyati bo'lmaganligi uchun ishonchliligi ham shubha ostida qoladi. Balki ishonchlidir, balki oxirigacha tekshirilmagandir. Ba'zida atayin yolg'on axborot ham tarqatiladi ular tomonidan ham. Shunchaki qanaqadir ma'lum maqsadlarda, hozir bu haqida ham gaplashamiz, atayin yolg'on axborotlar tarqatiladi. Ba'zida u yolg'on axborot tarqatayotganini ham bilmasligi mumkin o'sha fuqaro. Fuqaro degani siz, biz, tanishimiz bo'lishi mumkin har bir inson. Umuman axborot tarqatayotgandi. Ya'ni u uchun haqiqat bo'lib ko'rinadi bu narsa va o'shani haqiqat deb o'ylaydi. Aslida bu haqiqat bo'lmasligi ham ehtimoli bo'ladi. Bu narsalarda esa bu ushbu sanagan narsalarni ommaviy axborot vositalari himoya qilingan. Ya'ni ular tekshiradi, ishonchliligini nazorat qiladi va bir nechta bosqichlardan o'tgandan keyin axborot chiqqandan keyin tabiiyki bu yerda axborotning sifati oshiriladi. Lekin bitta o'sha ijtimoiy tarmoq fuqarolik jurnalistikasining eng katta yutuqlaridan bittasi, eng katta yutuqisi ham bo'ladi bu narsani. Siz taqdim etilgan axborotga bir nechta boshqa qarashlarni ham ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ya'ni komment sharhlarni o'qiganingizda o'sha boshqa o'sha axborotga boshqa bir insonlarning qarashlarini ko'rishingiz mumkin, fikrlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi va fikr almashish imkoniyatining birdan o'sha fikr almashish imkoniyatining mavjudligi axborotni haqiqiy axborotni aniqlashtirishga sizga yordam beradi. Va bu yerda imkoniyat ko'proq bo'ladi. Ya'ni bitta taqdim etilayotgan axborotdan ko'ra jurnalistlar tomonidan bu yerda har xil fikrlarni o'qiganingizda sizda haqiqatni topishga imkoniyat ko'proq bo'ladi. Mana shu narsa buning yutug'i. Ijtimoiy tarmoqlarning o'sha fuqarolik jurnalistikasining yutug'i deyishimiz ham mumkin. Mana ijtimoiy media endi qo'yildi. Va o'sha ijtimoiy tarafkashlik haqida gaplashganmiz. Esingizda bormi tarafkashlik? Birorta bir ommaviy axborot vositasining u yoki bu tomonga tarafkashlik qilishi. Aynan ijtimoiy mediada tarafkashlik bo'lmaydi. Negaki u yerda tarafkashlik qilishga asos qolmaydi. Chunki hech kim uni moliyalashtirmagan, o'zining fikrini yozadi, xolos. Va hozir aytdim, bir xil odamlar atayin yolg'on ma'lumotlar tarqatadi. Bular trollingga misol bo'la oladi. O'sha trollar fabrikasi ham deyish mumkin bu narsani. Ya'ni bir guruh odamlar qaynaqadir bir siyosatchilarga yoki da bir o'sha maqsad qilgan qanaqadir odamlar guruhiga yoki bir shaxsga nisbatan yomon kommentlar yozib, uni obro'sizlantirishga harakat qila boshlaydi. Va mana shu narsa trollingga misol bo'la oladi. Yoki-da buni qanday aniqlash mumkin? Biz media savodxon inson sifatida bunday insonlarni aniqlashga harakat qilishimiz kerak. Hozir.
va mana shu uzr trollingni aniq ko'rsanglar agar o'sha yomon birorta bir mavzuda sharhda juda ham qayta-qayta yomon nima deydi kommentlar yozadigan yoki insonlarni o'sha narsa yomonlikka undayotgan odamlarni profiliga kirib ko'rsanglar o'zi qiyin bo'lmaydi ularni aniqlash ya'ni ochilganiga o'sha akkaunt yangi bo'lishi mumkin masal uchun Facebook'da yaqinda 2 oy 3 oy oldin ochilgan yoki rasm qo'yilmagan bo'lishi mumkin yoki o'zlarining shaxsiy ma'lumotlarini yoki shaxsiy emas umuman hech qanday ma'lumot yozilmagan toza turibdi faqat lekin yomon o'sha ig'vo tarqatish yoki qanaqadir kimdir qoralash yoki yolg'ondan kimdir ko'tarib oqlash mana shu ishlar bilan shug'ullanayotgan bo'lishi mumkin mana shu tekshiruvlar orqali aniqlashsa bo'ladi ya'ni bu o'sha trollingni va asosan mana shu narsalar o'sha fuqarolik jurnalistikasi bo'ladi endi sizlardan fikr so'ramoqchiman sizlar o'zlaringiz qaysi birini ko'proq yoqlagan bo'lardilaringiz qaysi biriga ko'proq ishonsa bo'ladi deb o'ylaysiz fuqarolik jurnalistikasigami yoki an'anaviy jurnalistikaga an'anaviy jurnalistika bu o'sha gazeta jurnallardagi yoki televideniyadagi taqdim etiladigan axborotlar ishonchli davlat ro'yxatidan o'tgan saytlardan davlat ro'yxatidan o'tgan ovidan taqdim etiladigan axborotlarga nisbatan keladi marhamat man gapirsam bo'ladi fikrimmi mayli menimcha meni fikrim aholi nima edi hozir ko'proq ommaviy axborot vositalari orqali berilgan axborotlarga ishongan yaxshiroq chunki ular qonun asosida o'rganib turib keyin axborot berishadi aholi tomonidan berilgan axborot esa shunchaki ko'rgan holatida tasvirga olinib turib to'g'ridan to'g'ri ijtimoiy tarmoqqa chiqarishadida lekin uni asl sababini bilmasdan turib masalan ko'rgan odam inson noto'g'ri baholashi mumkinda u narsani mohiyatini jurnalistika tomonidan jurnalistlar tomonidan berilgan axborot esa aynan so'rab surishtirib aniqlik kiritilib keyin ma'lum qilinadida shuning uchun ko'proq aniq axborotga asoslangan xabarlarga ishongan yaxshiroq yaxshi boshqalar ham qo'shiladimi kimda qanaqa kim qaysi afzal ko'radi an'anaviy jurnalistikaga yaxshi agar boshqalarda fikr bo'lmasa fikr bildirsa bo'ladimi aha marhamat bemalol hozirgi avvalgi demak fikr mulohazani davom ettirgan holda o'zini demak jihatlari mavjud biz xohlaymizmi xohlamaymizmi chet elliklar bo'ladimi boshqasi bo'ladimi o'sha rasmiy davlat ro'yxatidan o'tgan yoki davlat tomonidan moliyalashtiriladigan va hokazo va hokazo hozirgi mamlakat ichidagi mavjud bo'lgan yoki senzura ostida ishlayotgan ommaviy axborot vositalarini demak rasmiy manba sifatida olish olmaslikka iloji yo'q chunki undan boshqa rasmiy ma'lumot yo'q bizda aytmoqchi bo'lganim masalan deylik muayyan bir ma'lumotni olmoqchisiz xohlaysizmi xohlamaysizmi rasmiy ma'lumotlarga demak murojaat qilishga to'g'ri keladi va fuqarolik jurnalistikasi haqida mana aytib o'tildi bundan oldingi fikr mulohazalarda fuqarolik jurnalistikasi hozir mana shu rasmiy ma'lumotlarga muqobil tarzda rivojlanib bormoqda agar noto'g'ri ma'lumot berilgan bo'lsa rasmiy manbada mobil jurnalistika yoki fuqarolik jurnalistikasi unga muqobil tarzda joyda tartibga solinmagan bo'lsa-da lekin
o'sha haqiqatni ko'rsatishda muqobil manba sifatida xizmat qilishda hozir xizmat qilib kelmoqda va shu yo'nalishda demak foydalanilmoqda. Lekin rasmiy manbalardan ham destruktiv yoki yolg'on xabar tarqatish uchun foydalanilmoqda. Xuddi shu narsa fuqarolik jurnalistikasi vositasida ham noto'g'ri ma'lumot tarqalish ehtimoli katta. Mana aytib o'tdilar bundan oldingi fikr mulohazada odamlar uni mana xalq ichidan chiqayotgan yangilik sifatida qabul qilishi mumkin, to'g'ri qabul qilishi mumkin, noto'g'ri tahlil qilib qabul qilishi mumkin. Shuning uchun ikkovini ham ko'rib tahlil qilishga, solishtirishga imkon bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ya'ni o'shani o'rgansak, menimcha yaxshi bo'lardi. To'g'ri. Yaxshi. Aytdingiz, umuman xulosa qiladigan bo'lsak, o'sha yaxshi fikr xulosa qiladigan bo'lsak, mana shu fuqarolik jurnalistikasi paydo bo'lgandan beri juda ham ko'plab aytilmagan muammolar xalq e'tiboriga tashlandi va qaysidir ma'noda yechimini ham topdi. Bu narsalarga rasmiy manbalar, rasmiy ommaviy axborot vositalari balki ko'z yumgandir, balki qanaqadir tazyiq ostida chiqara olmagandir shunaqa holatlarni, lekin mana shu oddiy telefonga olib, videoga olib taqdim etiladigan va ommaga butun o'sha jamoatchilikka taqdim etilgandan keyin albatta bu tegishli insonlar tomonidan, tegishli tashkilotlar tomonidan yechimini topgan muammolar ham ko'p bo'ldi. Yana ijtimoiy mediani o'sha o'ziga marhamat gapirmoqchimisiz? Yo'q, sizdan keyin Yulduz, bemalol fikringizni tugatib olishingiz mumkin. Ijtimoiy medianing bitta joyini aytib ketmoqman. O'ziga xos yaxshi, o'ziniga xos tomonlari bor. Shu fuqarolik, birinchisi bu fuqarolik jurnalistikasi dediki, ya'ni axborotlarni tarqatib taqdim etish va omma muhokamasiga qo'yish imkoniyati bo'ladi. Bu juda ham yaxshi. Eng shaxsan o'zim shunday hisoblayman. Eng yaxshi tomoni u yerda siz boshqalarning fikrlarini ham ko'ra olasiz va sharhlash, hamma o'zining fikrini berib muhokama qilish imkoniyati mavjudligi buning eng katta yutug'i deb o'ylayman. Boshqa ommaviy axborot vositalari bu narsaning imkoniyati biroz cheklangan. Cheklangan hisoblanadi. Va yana bitta tomoni bu o'sha xayriya ishlarining amalga oshirilishida juda ham yaxshi platforma vazifasini hozir bajarayapti. Bilamizki, har xil xayriya qilinadigan o'sha xayriya, yordam, shunga o'xshash narsalar nazarda tutyapman. Blok nima deydi? O'sha insonlar tomonidan shunaqa tashkil qilingan bloklar bo'lishi mumkin yoki qanaqadir proyektlar bo'lishi mumkin, o'sha ishni amalga oshiriladi, volontyorlar yig'ish imkoniyati bu yerda yaxshi yo'lga qo'ysa bo'ladi. Oddiygina Instagram yoki YouTube'da kanal ochib, Facebook'da o'zining ish akkauntini ochib, yurtni boshlaydi va u yerda o'zining o'ziga volontyorlar yig'ish imkoniyati bo'ladi. Agar shunday xayriya ishlarini tashkil qilish yoki ularga odam yig'ishni televideniyada yoki gazetada amalga oshirsa, siz o'ylab ko'ring, bu qancha qanday bo'larkan bo'lardi. Ya'ni birinchidan bu juda katta mablag'ni tashkil qilishi mumkin, agar u qanaqadir reklama ko'rinishida bo'layotgan bo'lsa. Katta mablag'ni tashkil qilishi mumkin. Agar mabodo mablag' tashkil qilmagan taqdirda ham qanaqadir buni o'sha ijtimoiy reklama sifatida deb olinadigan bo'lsa, mablag' talab qilmagan taqdirda ham u yerda o'sha ommaviy axborot vositasi o'zining qarashlaridan kelib chiqqan holda bu narsani yo taqdim etadi yoki ommaga taqdim etmasligi mumkin. Ya'ni bu bosh muharrirning o'zining o'sha fikriga bog'liq bo'lib qoladi. Xullas, qiyin vaziyat deb aytishimiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda, ijtimoiy mediada bu narsa anchayin oson amalga oshiriladi. Va yana bitta narsa, o'sha hozirgi kunda an'anaviy media ijtimoiy mediaga aylanib bormoqda. Ya'ni ijtimoiy mediaga yaqinlashib harakat qilishni boshlagan bu an'anaviy medianing ham
qanaqadir o'ziga xos jihati oldilamaki mana bu narsani. Ya'ni har bir o'sha televideniyaning o'zining sayti bor, hattoki har bir ko'rsatuvning o'zining kanali bor, ko'rsatuv dasturining shaxsiy kanali. U yerda o'sha muhokama qilish imkoniyati paydo bo'lib boshlayapti. Bu esa yaxshi o'zgarish va zamonga moslab o'zgarish desak ham bo'ladi. Prezentatsiyani o'chiraman endi. Mavzu tushunarli bo'ldimi? Fuqarolik jurnalistikasi haqida savollar bormi sizlarda? Yo, tushunarli bo'ldi, lekin men tushundim, o'rganib bilmadim. Mandan tushunarli. Yo'q, qo'shimcha qilsam maylimi, Yulduz? Marhamat. Xo'p. Bu yerda qatnashuvchilar bilan birga bir fikr mulohazani baham ko'rmoqchi edim. Shaxsan Yulduz Rahmatova sizdan bir iltimos bo'lardi. Shaxsiy bir tanqid yoki xusumat sifatida qabul qilmaysiz. Fuqarolik jurnalistikasi masalasida bir tahlil bilan baham ko'rmoqchiman. Agar fikrim kimgadir noto'g'ri yoki salbiy ta'sir qilsa, bemalol kontrargument, ya'ni qarshi fikrlarni aytishingiz mumkin. Xo'p, bir narsani aytib qo'yishim kerak. Yulduz, iltimos xafa bo'lmaysiz. Bundan avvalgi fuqarolik jurnalistikasi media savodxonlik kurslarini tashkil qilingan. U yerda mana turli xil odamlar qatnashib kelmoqda. Va bu agar e'tibor bergan bo'lsangiz, AQSh elchixonasi yoki AQSh American Corner va hokazo va hokazo tashkilotlar tomonidan moliyalashtirib kelinadi. Buni sababini aytishim mumkin, nima uchun aynan mana shunday shu turkumdagi kurslarni yoki seminarlarni tashkil qilinayotgan sababi bu muayyan mamlakatlarda bo'lishi mumkin bo'lgan nizo yoki inqilob paytida mamlakat yopiladi va u yerga xalqaro jurnalistlarni yoki ichki jurnalistlarni harakati yoki muayyan bir ma'lumot yetkazib berishi biroz cheklanadi va shunda fuqarolik jurnalistikasi aynan asqotadi. Ya'ni aholining o'zi o'sha joylarda bo'layotgan voqealarni, hodisalarni rasm, video yoki ovozli xabar, podkast yoki muayyan bir post orqali dunyoga chiqarib berish ehtimoli deymizmi, istiqboli deymizmi, mana shunga yo'naltirilgan. Buni misol tariqasida turli xil tahlillardan keltirish mumkin. Birinchisi bu Qirg'izistondagi ikkita inqilob. U paytda mamlakat yopilgan edi, hattoki Qozog'istondan ham hech kim kira olmagan va shunda ichkarida demak mana shunaqa bir moliyalashtirilgan tashkilotlar bo'ladimi, oddiy fuqarolar bo'ladimi, o'zi demak o'sha fuqarolik jurnalistikasi aynan O'rta Osiyoda keng tarqalgan o'sha paytda. Nima uchun? Chunki mamlakatlar ko'proq yopiq bo'lgan ularni nazdida. Shuning uchun mana shu narsani demak tinch, hozir mana tinchlik payti, bemalol bunaqa seminar kurslarni tashkil qilish mumkin. Shuning uchun mo'ljallangan. Undan keyin mana Qozog'istondagi holatni ko'rdingiz, Janaozendagi va mana yaqinda notinchliklar bo'ldi. Shu paytda internet ham ishlamadi, jurnalistlar ham hammasi qo'lga olinib, bilmadim yangiliklarni ko'rdingizmi, atayin so'roq savol qilish uchun turli ko'pgina soatlar ushlab o'tirilgan, ya'ni yangilik chiqarmasligi uchun. Mana shunda fuqarolik jurnalistikasi, ya'ni odamlarni o'zi tepadan rasmlarni olgan, agar ko'rgan bo'lsangiz, askarlarni olgan, qilayotgan ishini olib, uni chiqarishga harakat qilgan. Hech bo'lmaganda yon atrofidagi, yon davlatlardagi o'zini qarindoshlariga yuborishga imkoniyat bo'lganda yuborilgan va u undan keyin dunyo nimasini hamjamiyatiga yetib borgan. Xuddi shu narsa hozir mana Ukrainada ko'rib turibmiz. Hech qanaqa jurnalist u yerda faoliyat yuritmayapti.
urush jurnalistlardan tashqari uni ham agar bilgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, ko'proq o'sha Rossiya birinchi kanal jurnalistlari kaska kiyib olib, urush korrespondenti maqomini olgan holda bu yerda faoliyat yuritmoqda. Bilmadim, chet el jurnalistlarini yoki ommaviy axborotlarni kuzatasizmi, yo'qmi? Yoki Ukrainaning o'zini jurnalistlarini kuzatasizmi, yo'qmi? Mana shu holat hozir sizga yetib kelyotgan har birta video va xabarlar, postlar o'zini qarindoshi yoki tanishi orqali yetib kelmoqda. Chunki u yerda fuqarolik jurnalistikasini urush boshlanishdan, inqilob boshlanishdan oldin yo'lga qo'yilgan odamlar tayyor ma'lumotlarni tahlil qilishga, ma'lumotlarni yetkazib berishga. Xuddi shu narsani xohlaysizmi, xohlamaysizmi, xafa bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? Bizda mana hozir ketmoqda. Bir yildan oshiq davr mobaynida fuqarolik jurnalistikasi, media savodxonlik va hokazo va hokazo juda ham ko'plab turli yo'nalishlar bo'yicha mana shunaqa media trening seminarlar o'tkazilmoqda. Bu xudo ko'rsatmasa, albatta xudo asrasin, ertaga notinchlik bo'ladigan paytda sizlarda mana shunaqa ko'nikmalar bo'ladi va ulardan foydalanish maqsadida qilinmoqda. Yulduz, xafa bo'lmaysiz, bu qisqacha uy vazifasini ko'rsatishdan oldin fikr mulohaza edi. Agar kimdadir ochiq fikr mulohazalar bo'lsa, bemalol xursand bo'laman. Qarshi fikr bo'lsa ham bemalol. Yulduz, sizdan ham agar qanaqadir follow up bo'lsa, rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat fikrlaringiz uchun. Nega xafa bo'laman? Aksincha biz o'tyapmizki, ya'ni fikrimga, aytadigan fikrlarimga qanaqadir qarshi fikr yoki aytilsa xursand bo'laman. Siz demak ochiq ekansiz. Ya'ni ham bu o'qituvchi yoki bu mentor o'sha gapni to'g'ri degan narsa bo'lmasligi kerak. Siz hozir o'zingizning fikringizni aytasiz va boshqalardan ham buni yaxshi degan bo'ladimki, siz bu hozirgi fikringizni hech narsa deya olmayman, chunki qaysidir ma'noda haqsiz, hech narsa bekordan bekorga bo'lmaydi. Shunday tashkil etilgan va bu narsa bizlarga berilgan vazifa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'tayotgan ma'lumotlarim, o'tayotgan darslarim, o'sha berilgan ma'lumotlarim barchasi endi fikr deb qabul qilsangiz ham bo'ladi, to'g'ri fikr. Va lekin o'sha bir nechta qo'llanmalariga, bir nechta kitoblarga, o'sha professorlar asarlariga kurslarga asoslangan holda aytayotgan fikrlarim bo'ladi. Bunga qo'shilish yoki qo'shilmasligingiz bu mutlaqo sizning shaxsiy ishingiz. Lekin nima deydi, biz o'tganmiz-ku fikr va fakt mavzusi, mutaxassis fikr, ya'ni xabardor fikrlar degan turkumga kirib ketadi deb aytishim mumkin. Fikringizga hech narsa deya olmayman, bu sizning shaxsiy fikringiz, demak siz shunaqa qaraysiz va bu qaysidir ma'noda gapingizda jon bor. Endi boshqalarda shu mavzu bo'yicha fikr bo'lmasa, vazifalarni ko'ramiz. Agar taklif yoki fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Vazifa ko'ramiz. Demak, kimda hech qanaqa fikr yo'q. Sizlarga anaqa aytgandim. Biz o'tgan safar to'g'risi o'zim bilaman, yaxshi o'tolmadim, lekin juda ham muhim mavzu edi. Adovat tili haqida gaplashdik. Adovat tili katta mavzu va bu 3-chi kurs, agar xudo xohlasa qatnashsangiz, kursimning 3-chi qismiga, oxirgi qismi. Bu o'sha mavzu bir nechta qismga bo'lib o'tiladi va yaxshi tushunib olish imkoniyati paydo bo'ladi sizda. Xullas, so'z erkinligi, jamiyatda so'z erkinligining ijobiy va salbiy tomonlari. Agar so'z erkinligini biroz cheklash fikr paydo bo'lsa, uniga qarshi qanday fikr ayta olasiz yoki o'shani ma'qullash uchun qanday fikr ayta olasiz? Mana shu vazifa edi. Men gapirsam bo'ladimi, ustoz? Marhamat. Men bu topshiriq berilganda ijobiy tomoni va yomon tomoni, ya'ni salbiy tomoni. Men ijobiy tomonini to'g'risida topa olmadim, ya'ni jamiyatda so'z erkinligini cheklashni yaxshi tomon yo'q deb bilaman, deb shaxsiy fikrim. Endi yomon tomoniga keladigan bo'lsak, albatta tarozini
palasi og'irini bosadi, ya'ni yomon tarafni ko'p. Ya'ni masalan, gapirishga qo'yishmayapti sizni, lekin siz haqiqatni, nima noto'g'ri, nima to'g'riligini, kim haq, kim nohaq ekanligini bilib turibsiz, lekin sizni qo'pol aytayotganda og'zingizni yopishyapti, ya'ni so'z erkinligi yo'q. Keyin odam bunaqa vaziyatda boshqa manbalarni ummoganda qidirish boshlaydi. Ya'ni to'g'riroq qaysi manbada to'g'ri aytilyapti, ochiqchasiga aytilyapti deb. Masalan, BBC'ni, Ozodlik radiosini, Amerika ovozini, ya'ni ko'rishni boshlaydi. Chunki ularda kuzatgan bo'lsangiz, ma'lumotlar to'liq va ochiqchasiga bemalol aytib boriladi. Va mana shu narsalarni cheklangandan keyin, hukumat cheklangandan keyin insonlarda ishonch qolmaydi. Agar ishonch bo'lmasa, albatta uni kelajakka ham odamlarni ishonchi yo'qoladi. Kelajakka ishonch yo'qolgandan keyin mamlakatni ham rivojlanishga qandaydir tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'ladi, investitsiya qilish yoki ishlab chiqarish umumganda, ya'ni qo'rqib qoladi, ya'ni ishonch yo'qoladi. Ya'ni bu ham albatta mamlakat rivojlanishiga deymizmi, o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun yomon tomonlari anchagina ko'p deb o'ylayman. Demak, siz bu narsani oqlamaysiz, ya'ni ya'ni shu so'z erkinligini cheklash bo'yicha qarshisiz, shunaqa. Yaxshi, rahmat. Ustoz, men gapirsam bo'ladi, meni qo'shimcha qilib. So'z erkinligi, mening fikrimcha, hozir bilan so'zlarga qo'shimcha qilaman. Mani ham fikrim ijobiy tomoni 100 dan 1 bo'lishi mumkin, lekin 99% salbiy deb o'ylayman, chunki har qanday holatda ham jamiyatda inson so'z erkinligiga ega bo'lsa, ko'p narsani gapiraveradi. Masalan, til suyaksiz degandek gap. Shuning uchun jamiyatda, davlatlar, har qanday davlat, Yevropa, barcha mamlakatlarda so'z erkinligi chegara va qonun ishlab chiqilgan. Sababi, masalan, birovni haqoratlash, oddiy shaxs sifatida insonlar o'rtasida so'z erkinligi bo'lsa, hamma xohlagan gapini aytib yuborishi mumkin-da. Davlatlarga keladigan bo'lsak, masalan, o'sha boshqa davlatlarda oddiygina ommaviy axborot vositalariga ham qonun doirasida chegaralab turib, so'z erkinligiga ruxsat berilgan, chunki ular jamiyatda bo'layotgan narsalarni aholiga, fuqarolarga yetkazib turishadi. Bunda ular chegaradan chiqib ketmagan holda amalga oshirishlari kerak. Agar so'z erkinligi qonuniy davlatlar tomonidan belgilab qo'yilmasa, hamma xohlagan ishini qiladi. Bu degani, kimdir so'kishi mumkin, kimdir haqida yomon fikrlarni aytishi mumkin, bo'xton bo'lishi mumkin. Masalan, ba'zi bir shunaqa so'z erkinliklari bor ekanki, jamiyatni ag'darish darajasigacha ham borish mumkin ekanda. Qo'yib bersa, masalan, qoldi oddiygina mana chetda bo'layotgan urushlar, boshqa yana boshqa narsalar haqida boshqa davlatga qo'yib bersangiz, agar o'sha qonun doirasida bo'lmasa, erkinlik anaqasi bo'lmasa, xohlagan narsasini aytib turib, fikrni negativ shaklga o'zgartirib olishi mumkin-da. O'shaning uchun so'z erkinligida davlatlar hammasi qonun chiqarib qo'ygan. Mani fikrimcha, o'sha so'z erkinligini bo'lgani juda ham yaxshi. Bo'lmasam, hamma narsa teskarisiga bo'lib ketadi. Dunyo ham, fuqarolar ham, hamma narsa. Yaxshi. Mamlakatimizda so'z erkinligini 100 ball deb oladigan bo'lsak, o'sha necha ball bergan bo'lardingiz? Necha foiz ball? Mamlakatimizda so'z erkinligi juda kam deb bilaman men. Chunki 105 bo'lsa ham kamdir. 105 naqa bo'lmasa ham lekin. Nimaga hozir hamma so'z erkinligini yaratib berishyapti-da hozir? Masalan. Mana prezidentimiz ham gapiryaptilar. Gapir, nima yuragingda, nimang bo'lsa gapir, yoshlar kelajagimiz, yoshlarga ko'p yaratib berilyapti. Hammalar hammasi qulayliklar, sharoitlar. Ammo yoshlar o'qiliga hammasi o'zini qo'liga berib qolibdi. Yoshlarni so'z erkinligini oshirishni, o'zini o'sha nimasidagini hammasini aytib berish o'zini qo'lida bo'lib qolibdi.
Faqat chetga chiqib qolmaslik kerak. Bar gapingiz to'g'ri, lekin baribir o'shanda ham chegara bor-da. Bizda o'zbekchilik bor. So'z erkinligi deb to'g'ri, yoshlarniki hozir dunyo yoshlarniki, dunyoni ko'rsin yoshlar, hamma narsaga erkinlik beryaptilar, to'g'ri. Bu narsa juda ham to'g'ri. Lekin baribir chegara bor-da, hali ham bizda chegara bor. Boshqa davlatlarga, chet davlatlarga qaraganda. Aynan sekin-sekin ochilib nimani gapira olmaysiz, chegara bor deb aytyapsiz. Qaysi gapingizni gapira olmay qolgansiz? Aniqroq qilamiz. Qaysi gapingiz o'sha gapirmoqchi bo'lgansiz, lekin yo'q, buni gapirsam nimadir jiddiy muammo bo'ladi deb o'ylagansiz, gapira olmagansiz. Oddiygina universitetda, men universitet talabasi bo'lsam, universitetda nimagadir o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsangiz, gapirmoqchi bo'lsangiz, sirasi masalan, oddiygina o'qituvchiga aytasiz, u gapdi, keyin dekanga aytib, keyin rektorga aytishingiz kerak. O'sha yerda o'zida yo'q. So'zingizga shunday nuqta qo'yishadi. Yo'q, bu to'g'ri kelmaydi. Aytasiz, to'g'ri amalda so'rang. Erkinlik bor, gapirishingiz mumkin, lekin baribir erkinlik bo'lganidan uni amalga oshirish, qabul qilish de ham chegara bor-da. Bu hamma narsani gapirdi degani so'z erkinlik degani emas-da. Gapira olasiz. Siz masalan o'sha o'qituvchingizga ayting, o'qituvchingiz qilmaganda dekaningizga ayting. Ja dekanlar hech kim qilmaganda siz prima rektorga chiqib ayting, o'sha sizni beradigan fikringiz o'sha o'zingizni institutingizga qulay, foydali yoki boshqa narsa shu qilish kerak shu narsani bo'ladigan 100% bo'lsa agar, siz shuna rektorga chiqib ayting, men so'zimga bular muammo qilib yo'q deb aytyapding. Sizga hech kim gapirmaydi, bo'sha qilmaydi masalan. Men chiqib aytganman. Biz qonunga amal qilamiz, qonun doirasida qilamiz ishlarni. Bu aytayotgan narsalaringizni ko'rib chiqishga ancha vaqt kerakdigan. Shuning uchun keyin harakat qilmaganman. Mayli. Chunki hamma o'zgacha borish kerakda, raz shu narsaga kirishgandan keyin. Sizning yoningizda boshqa qo'llab-quvvatlaydigan odam bo'lmasa, oxirgi bitta o'zingiz bor olmaysiz. Yoningizda bilan yig'ishingiz kerak edi. Raz agar o'zingizga endi hammaga tegishli kerak deb qo'ydi. Qizim gapirsak bo'ladimi? Bilmaysiz-da. Shunaqa deyish, lekin hozir aytayotgan opaning gapi to'g'ri, gapida jon bor, qo'shilaman opaning gapiga. Xo'p. Yaxshi. Qon talabida kelsa, ishga yugur-yugur ko'p bo'ladi-da, onangga bor, otangga bor degani. Depanchasi. Boshimga tushganda men bilaman. To'g'ri. Alo. Marhamat. Yana kim gapirmoqchi? Kimda fikr bor? Men gapirmoqchi edim, mumkin bo'lsa. Gapiring. Avvalo shu yerda to'xtab o'tmoqchi edim, ya'ni O'zbekistonda so'z erkinligi qanaqa degan joyiga aytib o'tmoqchiman. Kuni kecha Amnesty International agentligi tomonidan O'zbekistonda so'z erkinligi haqida maqola chiqdi. O'shanda O'zbekistonda so'z erkinligi yo'q degan prognozni berdi ular. Mana jarayonga. Chunki biz aytayotgan mana yuqorida aytuvchida so'z erkinligi bor. U narsa so'z erkinligi ko'rsatkich sifatida baholanmaydi. Chunki so'z erkinligini o'zini ma'lum bir me'yorlari bor. Ya'ni jamiyatda faqatgina fikrni aytib olish bilan belgilanmaydi. Ya'ni masalan O'zbekistonda xalqaro jurnalistik tashkilot Al Jazeera yoki BBC boshqalarining vakolatlari yoki vakolatxonalari ularning jurnalistlar bevosita ishlashi bunaqa ochiqlik siyosati hali unaqa darajada yo'q. O'shaning uchun so'z erkinligi hali O'zbekistonda yo'lga qo'yilmagan. Juda 10% dan ham kam bu. Endi bevosita universitetdagi gapni aytib o'tmoqchi bo'lsam, ya'ni o'zi bu muncha kichkina taqdimot chaqigan edim. Ha, ko'rsatishingiz. Ya'ni O'zbekistonda mana shu umuman so'z erkinligining ijobiy va salbiy jihatlari o'zi so'z erkinligini cheklash kerakmi yoki yo'qmi degan savol bo'ladi. Hech qachon o'zi so'z erkinligini cheklash degan narsa noto'g'ri hisoblanadi. Chunki so'z erkinligi bu odamning huquqi. Birovning huquqini hech kim cheklab qo'yish mumkin emas. Yoki masalan, biror narsani cheklasangiz, o'sha narsaga baribir intilish kuchayadi. O'shaning uchun davlat so'z erkinligini cheklamasdan uni tartibga solishi kerak. Chunki ma'lum bir cheklanishlar evaziga bo'lsa-chi, ya'ni so'z erkinligini o'sha cheklashdigina biz o'tgan darsda qatnashganmidingiz? Ya'ni adovat tili haqida gapirilyapti-da, kimnidir kamsitish, so'z kamsitish, haqorat qilish
uning shaxsiyatiga tegish narsa holatlar bo'layapti va bu narsani ular so'z erkinligi deb ataydi o'sha ishni qilayotgan o'sha gaplarni gapirayotgan insonlar. Mana shu yerda hozir bahs ketyapti. Ya'ni bunda qonun hujjatlarida keltirib o'tiladigan bo'lsa, aynan mana shunaqa narsalar mumkin, mana shunaqa narsalar mumkin emas deb qonun bilan tartibga solinsa, mana shu narsa bo'lsa, bu masalan bir odi adovat qo'zg'ash yoki amaldagi hukumatga qarshi fikrlar bildirilgan narsalar belgilab qo'yilsa, bu taqiqlab qo'yish, cheklash bilan belgilanmaydi. Bu asosan o'sha davlatdan nosini kelib chiqadi. Demak, birinchi navbatda o'zi pozitiv jihatlar haqida aytmoqchi edim. Ya'ni so'z erkinligining ijobiy jihatlari qanaqa bo'ladi degan narsaga. Bu bo'yicha bevosita qanaqa Human Rights degan xalqaro tashkilotda har yili tanlov o'tkazib keladi, bunaqa inshoolar tanlovi. O'shanda ham juda ko'p fikrlar berilgan ekan. So'z erkinligi mana shu aytganimizdek, mana shu insonlarning asosiy huquqi, ya'ni hamma ham o'zini huquqini bilish kerak. Ya'ni u o'zini huquqini, asosiy huquqini bilsa, boshqa huquqlarni himoya qila oladi. Ya'ni so'z erkinligi bor odam, agar jamiyatda uning boshqa huquqlari ham poymol qilingan bo'lsa, ularni himoya qilish uchun avval ayta olish kerak-da. O'shaning uchun jamiyatda avval so'z erkinligi bo'lishi kerak. Mana O'zbekistonda ham asosan so'z erkinligi yo'lga qo'yilganligi tufayli, agarda uni diniy tufayli, masalan, diniy libos tufayli ishdan, o'qishdan chetlashish kabi holatlarga hozir bemalol fikrini aytishga sekin-sekin yo'l berilyapti-da. Bu esa bevosita uni boshlana aytganda ishlashdagi huquqini qanaqa ta'minlashga yordam beradi. Yana buni natijasi o'laroq ko'rish mumkinki, tibbiyot xodimlari orasida, umuman tibbiyot otimlarida hijobga bo'lgan taq olib tashlandi diniy libosga. Bu ham mana shu odamlar o'zini huquqini bilganligi uchun, so'z erkinligi tufayli talab qilgani uchun orqasidan davlatni ham bu narsani to'g'ri tushungani tufayli kelib chiqqan vaziyat hisoblanadi. Endi so'z erkinligining foydali jihatlaridan biri bu hukumat va o'sha masalan davlatning manbai xalq bo'ladigan bo'lsa, xalq bevosita unga anaqa saylagan anaqa hukumatni, boshqalarni unga hisobot berishga majbur qila oladi. Chunki kuni kecha Fransiyada ko'rsatdi, Emmanuel Macron anaqa saylovchilar bilan uchrashish jarayonida oddiygina bir odam Macrondan nima uchun gaz narxi, anaqa Yevropa narxi oshib ketyapti deb bemalol so'ray olyapti. Chunki uni so'z erkinligi bor. Masalan, bizda oddiy odam avvallari bu anaqa hozirgacha hokimdan bemalol nima uchun bunaqa vaziyat bo'lyapti, nega bizda anaqa narx oshib ketgan deb talab qila olmaydi. Chunki unda hali so'z erkinligi yo'q. Mana shunaqa so'z erkinligi bo'ladigan bo'lsa, u bevosita talab qila oladi o'zini huquqini. Ya'ni unga hisob berish kerak. Chunki davlat mansabdorlari xalq oldida hisobdorlar deb yozib qo'yilgan. Bu narsadan kelib chiqib shuningdek, so'z erkinligi yo'q deb emas, insonlar o'zlarining huquqlarini yaxshi bilmasligi deb aytib ketsak to'g'riroq bo'ladi. Chunki aytayotganim bilmaslik emas, ba'zilar biladi, lekin erkinlik bo'lmaganidan keyin uni ham ayta olmaydida, u himoya qila olmaydi. Bitta erkinligini himoya qilsa, boshqalariga ham unda nima esa bo'ladi, o'ziga nisbatan ishonch ortadi, bevosita boshqa huquqlarni talab qila oladi. Bu o'z fikrini erkin aytishiga, axborotdan foydalanish huquqidan bemalol foydalanishga yordam beradi unga bevosita. Ya'ni so'z erkinligini kiritgan odamda mas'uliyat bo'ladi o'ziga, jamiyatga. Shunchidan masalan, so'z erkinligi bor davlatlar tez rivojlanadi, tez tanazzulga yuz tutadi. Buni faqat nimasi bo'ladi, tartibga solish ham kerak. Chunki qo'shnimiz Qirg'izistonda ko'rish mumkin, birdaniga sakrash tizimidan foydalanib shunaqa tizimga o'tib ketdi. Lekin buning narsasi tufayli juda ko'p marta inqilob bo'ldi. Bu yerda lola inqilob, bahor inqilob, anaqa hukumatni ag'darish, masalan, bitta odam sal adovat qo'zg'asa, ertasi kun xalq qo'zg'olon ko'tarish holatlari ham bu axborotdan, so'z erkinligidan noto'g'ri foydalanishdan ham kelib chiqyapti. Buni bir salbiy jihatlari deb olsak bo'ladi. Mayli. Rahmat fikrlaringiz uchun. Ishonchli dalillar bilan keltirdingiz fikrlaringizni. Rahmat. Taqdimot bor edi, uy vazifa bo'yicha taqdim qilsam bo'ladimi? Ha, marhamat. Thank you.
Agar mumkin bo'lsa, yo'qotmani hozir. Bo'ldi shunday. Pastda to'g'rilab qo'ysangiz iltimos. Qana qilinardi? Ha, bo'ldi. Pastda demonstratsiyani. Ha, bo'ldi, qildim. Есть. Demak, so'z erkinligini ijobiy tomonlari va uni demak jamiyatda taqiqlanish oqibatlari hamda so'z erkinligini taqiqlanishini oqibatlari hamda taqiqlanishining ijobiy tomonlarini ko'rib chiqamiz. Qisqagina ko'p vaqtingizni olmayman. Birinchisi bu demak, hozir bir daqiqa mana bu yerda pointer bo'lish kerak. Umuman olganda mana ko'rinmoqda. Xo'p, so'z erkinligi bizni muayyan bir uchinchi shaxslar manfaatidan himoya qiladi. Bu nima degani? Bunda demak muayyan bir shaxslar yoki muayyan bir tomon xoh u bo'lsin, amaldor bo'lsin, xoh hukumat bo'lsin, demak ana o'shani demak kuchini yoki ta'sirini kengayishiga yoki kuchayishidan himoya qila oladi. Bunga misol tariqasida oxirida ko'rib chiqishimiz mumkin. Buni hozir ikkala tomonni solishtirib ko'ramiz. Ikkinchisi bu jamiyat uchun bilimni oshiradi. Bunda demak muayyan bir fan, ilm yoki kashfiyotlarni ochish, ularni kashf qilish, ular bo'yicha ishlash bo'yicha o'z talabingizni aytib o'tishingiz mumkin yoki muayyan bir talab bilan bemalol chiqishingiz mumkin. Keyingisi so'z erkinligi mana shu erkin fikr almashinuviga yordam beradi. Ya'ni kim muayyan bir masala ko'tariladigan bo'lsa, uni bemalol boshqa fuqaro yoki tashkilot, davlat muassasasi bilan muhokama qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir buni ko'proq jamoatchilik kengashlari, jamoatchilik maslahatlari degan demak tushuncha ostida davlat jamiyatda buni joriy qilib kelmoqda. Mana bu chidamlilikni yaratadigan oxirida qaytamiz, chunki bu keyingi demak jihatlarni yakuni sifatida. Axloqsiz yoki noqonuniy xatti-harakatlarni fosh qilishi mumkin so'z erkinligi jamiyatda. Va bitta misol tariqasida muayyan bir korrupsiya holatlarini yoki ko'pincha endi mana ko'ramiz GAI holatlarini chiqarishadi. Bunda demak pul talab qilgan holatda bunga haqingiz yo'q degan tarzda demak so'z erkinligi orqali mana shu holatni bemalol ochib berishingiz mumkin. Keyingisi nafratga qarshi kurashish imkoniyatini beradi. Ya'ni nafratga qarshi deganda bundan avvalgi mana ustozimiz aytganlardek o'sha adovat tiliga qarshi kurashishga imkoniyat beradi. Ya'ni qaysi ma'nodaki siz tomonga yoki kimdir tomoniga ifoda etiladigan nafrat hissiyotlari bo'ladimi yoki adovat tili bo'ladimi, buni o'z vaqtida va o'z o'sha joyida demak himoya qilgan holda o'zingizni yoki uchinchi shaxsni himoya qilgan holda o'sha fikrni ifodalashga imkoniyat beradi. Eng pastida ko'rib turibmiz, tinch o'zgarishlarni amalga oshirishga imkon beradi. Mana hozir bundan avvalgi adashmasam Muhammad Amin aytib o'tdilar, Qirg'izistonni misol qilib keltirdilar, turli xil notinchlik nimalarini noto'g'ri ishlatilmoqda so'z erkinligidan dedilar. Xuddi shu narsa bu yerda so'z erkinligi orqali tinch o'zgarishlarni yoki tinch qanaqadir bir islohotlarni tinch yo'li bilan amalga oshirishni imkonini yaratadi. Ya'ni kim buni hozir tashqari teskarisini ko'radigan bo'lsak, agar mana shu narsalar so'z erkinligi ijobiy tomonlari bu jamiyatda, endi salbiy tomonini ko'radigan bo'lsak, agar
so'z erkinligiga bemalol ochiq oydin imkoniyat beriladigan bo'lsa, mana hozir Muhammadimning aytganlaridek xuddi Qirg'izistondagi kabi hamma narsani aytishi mumkin yoki qilishi mumkin ekan degan ma'noda tinch islohotlarni emas, balki turli xil to'qnashuv, inqilob yoki qon to'kilishi orqali islohotlarni qilish yoki konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirish maqsadida foydalanishi mumkin. Chidamlilikni yaratadi deganimiz bu sizga nisbatan ifoda etiladigan nafrat yoki adovat tiliga javob berishda muayyan bir axloqiy normalarga yoki qonun doirasidan chiqmagan holda javob berishga va unga demak muayyan bir ma'lumotga asoslanib o'z fikringizni bildirishni imkoniyatini beradi. Endi so'z erkinligini berilishda salbiy tomonlari, mana bu ko'k tomonini ko'ramiz. Tuhmat yoki qanaqadir bir kechirasiz. Tuhmat yoki destruktiv tanqidga yo'l ochilishi mumkin. Bunda so'z erkinligini bergandan keyin undan noto'g'ri foydalanish asnosida kimgadir tuhmat qilib yuborish mumkin yoki konstruktiv bo'lmagan yoki maqsadsiz tanqidga yo'l ochilishi mumkin. Keyingisi. Mana aytib o'tildi bundan avval yolg'on ma'lumot tarqalishi ehtimoli bor. Bu bo'yicha menimcha izoh shart emas. Boshqa odamlarga nisbatan zo'ravonlikni qo'zg'atishi mumkin. So'z erkinligi berilishi, biz hozir so'z erkinligini taqdim qilish haqida gapirmoqdamiz, uni salbiy tomonlarini. Ya'ni kim bu yerda men xohlaganimni gapirsam bo'laveradi degan fikr orqali odamlarga zo'ravonlikni qo'zg'atishi mumkin. Qaysi ma'noda? Ha, mana san rus millatidagisan, o'sha paytda mana ota-onamni yoki katta bobo buvilarimni qirgansan, bosqinchi bo'lgansan, endi san bu yerdan yo'qol, bu yerdan men seni bir narsa qilaman degan ma'noda men gapira olaman, men o'zbek tilida gapirmoqdaman, o'zbek o'g'loniman degan ma'noda bundan noto'g'ri foydalanish ehtimoli ham bor. Keyingisi, murosa qilish ehtimolini kamaytiradi. Ya'ni kompromis degan so'zimiz bor, ya'ni murosa qilish. Bu yerda masalan deylik, men bilan kim desak, mana deylik Muhammad Amin. Men bilan Muhammad Amin so'z erkinligi bor. Men fikr bildirishga haqqim bor degan ma'noda bir-birimizni fikrlarimizni eshitmasdan, meniki to'g'ri, meni huquqim bor degan ma'noda o'z fikrida turib murosaga kela olmaslik yoki ehtimolini kamaytirish holat ham bo'lishi mumkin. Pastda ko'rib turamiz, jamiyatda qutblarni bo'lishi mumkin. Ya'ni kim svetskiy, ya'ni zamonaviy yashaydiganlar va biroz konservativ yashaydiganlar orasida fikr bildirish yoki shunga o'xshash bir o'zaro adovatmi yoki nafratni tug'dirishi mumkin yoki Rossiyaga qo'shilamizmi, qo'shilmaymizmi, Ukrainani qo'llab-quvvatlaymizmi, Rossiyani qo'llab-quvvatlaymizmi degan ma'noda bizni turli xil qutblarga bo'lib yuborishi mumkin. LGBTga qo'llab-quvvatlaymizmi, yo'qmi degan ma'noda ham bu narsa bo'lishi mumkin. Mana oxirgi sud jarayonini ko'rgan bo'lsangiz, xohlaganimni qilishim mumkin degan ma'noda jamoat joyiga chiqib yoki ommaviy joylarga chiqib fikrini bildirish ortidan mana nechta erkak kishi chiqib yoki nechta xalq olomon chiqib o'sha LGBT himoyachisi yoki oldinga suruvchi g'oyasini olg'a suruvchilarni nisbatan qanaqadir zo'ravonlik holati ifoda etildi. Yaxshi. Va oxirgisi odamlarning og'zaki haqoratlariga dosh berishga olib kelish mumkin. Bo'ldimi? Uzilib qoldimi? Mikrofonlar nasozli bo'lib qoldi shekilli. Juda ham tushunarli va o'sha yaxshi
naqa tayyorlab kelibdilar. Ambulans chiqib ketdi shekilli. Hammaga qiziq bo'ldi-ya. Menimcha hammaga qiziq bo'ldi, ajoyib tushuntirib berdilar. Mening ham fikrim bor edi, aytsam maylimi? Ha, marhamat. Xullas, men bu o'sha men bu erkin fikrlash deymiz-ku, lekin bizda buni ham boshqacha teskari tarafini tushunish holatlari bo'ladi-da. Men internetlarda ko'rsangiz, o'sha bitta insonni o'zi birontasidan bir nafrat xusumati bo'lsa, o'shanga nisbatan anaqa bemalol anaqa tuhmat ishlarni otib, har xil gaplar bilan qilish va vaholanki mana shu gaplar qasdan o'sha narigi shaxs o'sha jinoiy javobgarlikka tortilish holatlari ham bo'ladi-da. O'shaning uchun baribir men bu qonun tarafdan ham men bu naqa tuhmat qilganga, har xil bular bo'lmas gap tarqatganlarga shuncha jazo deb bir nima deb aytiladi bizda, lekin buni o'sha huquqiy savodxonligini oshirish kerakda xalqni. Mana shunaqa naqada internetda o'zimni fikrim bemalol aytaman deb o'sha qanaqadir noto'g'ri, xunuk gaplarni gapirganda yanada adovat kuchayadi-da. Va o'sha ma'rifat yo'qoladi misol uchun. Buni orqasidan o'sha insonlar anu tashqariga chiqib urushlar, har xil narsalar bo'libdi. Shaxsan men o'zim ma'bu Ozodlik radiosi ham deyilganda 1-2 marta o'zim ataylab qidirib kirmayman, lekin YouTube'da hozir qilsangiz hamma narsa chiqib keladi-da. Bir ikkitasini menga ular o'sha men sezdimki, bular e'tibor tortish uchun insonlarni qanaqadir tuhmat qilish holatlariga o'xshatdim-da. Endi bilmadim, endi bu balki to'g'ri. Oddiy artistlarni yoki bo'lmasam bironta pullar insonlarni nishonga olgan va o'sha qattiq toshlar otilgan holatlarni ko'rib, men endi buni hech qachon ko'rmaydigan bo'ldim. Shunaqa gaplar. Birinchi o'rinda huquqimizni bilishimiz kerak. Bular bo'lmas gapdi. Hamma joyda gapirmashimiz kerak-da. Aytadi-yu, til suyaksiz-da. Agar bitta gapimiz bilan kimdir hayotini biz hal qilishimiz ham mumkin-da. To'g'ri. Rahmat. To'g'ri, o'sha biz o'rtadagi chegarani bilib olish, yaxshi tushunib olishimiz kerak. Aynan qayerdan, qaysi o'sha qaysi qismdan keyin biz boshqa insonning chegarasiga daxl qilayotgan bo'lishimiz, so'zga nisbatan, axborotga nisbatan aytayapman bu yerda. Shu narsani to'g'ri bilib olsak, o'ylaymanki bizda ham boshqa bir insonlarda ham o'sha muammo bo'lmaydi. Hozir Shohruxga qo'shildilar. Siz qilsangiz tugadi deyarli, bitta qismi qolgandi. Deyarli tugadi. Xulosa sifatida ko'rdik. Rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat sizga ham. Juda ham yaxshi shu tushuntirib berdingiz, talqin qilib. Hammaga qiziq va foydali bo'ldi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, so'z o'sha aytganimdek, so'z erkinligi deganimda bizni gapirishimizni cheklashni nazarda tutmagandim. Ya'ni o'sha chegarani to'g'ri qo'yib olsak, ya'ni boshqa bir insonning shaxsiyatiga daxl qilmaydigan qiladigan harakatlar, qiladigan shu gaplarni olib borilmasa, boshqa siz tomoningizdan, boshqa bir inson tomonidan ham bu anchayin yaxshi bo'lgan bo'lardi hamma uchun. Va bu yerda eng birinchi o'rinda yotadigan narsa o'sha insonning o'zining shaxsiy huquqlarini bilishi va uni talab qila olishi. Bitta kichik yangilik, mana shu qanaqa qaraysiz, yangilik desa ham bo'ladi. Agar qiziqsalaringiz, bu yerda Scanner.uz degan bitta platforma bor. O'sha ustida biz ancha paytdan beri ishlayapmiz. Scanner.uz mana media savodxonlik bo'ladi va u yerda o'sha huquqqa oid qismi bilan hozir shug'ullanyamiz. Ya'ni siz o'z huquqlaringizni baribir qiyin-ku, to'g'rimi? Ikkita kodekslardan ko'rish, boshqa qilish, o'rganish biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. O'sha yerda tayyor video darslar, ma'lumotlar joylangan bo'ladi. Hademi ishga tushadi. O'sha Scanner.uz platformasi, o'sha yerdan ko'proq ma'lumot olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shaxsiy fuqarolik o'sha jamiyatdagi huquqlaringiz haqida. Shunaqa.
Demek ki dersimizni yakunlaymiz va yana bitta dersimiz qoldi, oxirgi dersimiz. Xudo xohlasa ertaga ochiladi. Shundan keyin tugatamiz va sertifikat beriladi, o'sha nima deydi? Boshqa tashkiliy qolgan ishlar qoladi. Dersimiz esa bitta qoldi. Demak, hozir yakunlaymiz. Darsni hech qanaqa vazifa yo'q. Keyingi darsda ko'rishguncha. Yaxshi qolinglar, xayrli kech barchaga.